sahobalarning ichida ikkita sahoba rasululloh sollallohu alayhi vasallamga imom bo'lishlik sharafiga muyassar bo'lgan birlari abu bakr siddiq roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam betob bo'lib qolgan chog'larida imom bo'lganlar birlari abdurahmon ibn af roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalamga imom bo'lganlar tavbuk g'azoti tavbuk g'azotidan sahobalar qaytadigan chog'larida rasululloh sollallohu alayhi vasallam ortda qoladilar biroz kechigib qoladilar sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'lda balki bomdodni o'qib qoldilar degan gumon bilan o'zlari bomdod namozini o'qishga qaror qilishgan va abdurahmon ibn avuf roziyallohu anhu imomga o'tganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechigkib kelganlarida abdurahmon ibn avf roziyallohu anhu orqaga tisirilmoqchi bo'lganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam imomlikni davom ettiravering degan ishorani berganlar va abdurahmon ibn avuf roziyallohu anhuning orqalarida iqtido qilib bamdod namozini o'qiganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng qizig'i namozdan keyingi gap namoz tugagandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki birorta bir payg'ambar o'zining ummatidan bir solih kishining orqasidan namoz o'qimagunicha jon olinmaydi deganlar صالح كشيدي غنلال فايغنبار عليه الصلاة والسلام عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهون